Qizning eng yaxshi sarpasi odobi va axloqi. Tamom. Hozirgi kunda jamiyatimizda mushkulot bo'lib qolgan bir masala, ya'ni uylanish kechikayotgan yoki turmushga chiqolmayotgan, baxti ochilmayotgan, juft halol uchramayotgan yigit va qizlarga qanday tavsiyangiz bor? Yechimi nimada bu tugunni deb yozishdi. Ha, xo'p, yechimi hadeb qiz tanlashni, hadeb qiz tanlashni va hadeb yigit tanlashni to'xtatish kerak. Bir. Ikkinchisi, ota-onaga quloq solish kerak, qattiq. Uchinchisi, hurmatli, bu endi erkaklarga ham, qizni ota-onasiga ham tegishli. Erkaklarga tegishli narsa, yigitlarga. Iqtisodiy qiyinchiligingiz bo'lsa birozgina bu narsani bahona qilmang. Iqtisodiy qiyinchilik deganda siz uylanishingiz uchun sizni alohida 5 xonali kvartirangiz bo'lishi va tagingizda inomarka bo'lishi, mashina bo'lishligi majburiy emas. O'sha uylanganingizdan keyin ro'zg'oringizni tebratadigan darajadagi rizqga sabab bo'ladigan kasbni qilayotgan bo'lsangiz bo'ldi. Aslida uni rizqini siz bermaysiz. Bu aniq. Lekin kasb qilish kerak. Ya'ni dangasa, ishyoqmas, uyda yotadigan bo'lmasangiz bo'ldi. Mehnat qilyapsizmi? Uylaning. Alloh taolo nikohni fazli bilan sizni boy qilib yuboradi. Juda ko'p odamda buni isbotlaganmiz. Ikkinchisi, qizlarga tegishli, hurmatli qizlar, siz oq otdagi, takrorlan aytaman, qop-qora Tahoe mingan, bu anu millionlar haqida gapiradigan, dollar ko'tarib yurgan shahzodani kutmang. Chunki u sizga xayrlimi yo'qmi siz bilmaysiz. Bir. Diyonatli, axloq odobi joyida erkak bo'lgan, bir hamiyati bo'lgan yigitdan sovchi keldimi, istixora qilingda erga teging. Va qizlarning ota-onasi, iltimos sizlardan shu mana shu sarpa degan narsani yig'ishtiringlar. Qizning eng yaxshi sarpasi odobi va axloqi. Tamom.